Yoshlar radiosi taqdim etadi. Shunchaki bilishning o'zi yetarli emas. Bilimlarni qo'llash kerak. Shunchaki istash yetarli emas. Harakat qilmoq kerak. Yoshlar bilan jonli muloqot. Bizni tinglashda davom eting. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma kunlari. Yoshlar bilan. Assalomu alaykum azizlar, xizmatingizda boshlovchi Umida Hasanova. Soat millari 12 dan 15 daqiqa o'tib bormoqda va albatta ijodiy jamoa a'zolarini tanishtirib o'tmasam bo'lmaydi. Gulchahon Adilova, Nigora xonim, Muharramxon Hoshimova menga hamroh bo'lib turishibdi va ayni shu daqiqalarda yoshlar bilan jonli muloqot onlariga o'tishga tayyormiz. Arxiv hujjatlari bu fuqarolar jamiyat va davlat uchun ahamiyatliligi tufayli saqlanishi lozim bo'lgan matnli qo'lyozma hujjatlar, ovozli yozuvlar, video yozuvlar, kino va foto suratlar, chizmalar, sxema va xaritalar, shuningdek boshqa moddiy manbalardagi yozuvlardir. Mamlakatimizda arxiv ishi sohasida amalga oshirilayotgan islohot, hukumat tomonidan qaratilayotgan e'tibor natijasida hayotimizning barcha sohalariga oid arxiv hujjatlari belgilangan tartiblar asosida saqlanib kelinmoqda. Arxivlarga davlat xizmatlarining sifati va samaradorligini oshirishga, yuridik va jismoniy shaxslarning arxiv hujjatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, axborot xavfsizligini ta'minlash masalalari e'tibor berilmoqda. Muloqotimizning bugungi sonida biz arxivlar hujjatli dalillarning saqlovchisi sifatida merosimizni saqlab qolishda asosiy o'rin tutishi, arxivlarni raqamlashtirish jarayonlarining borishi haqida suhbatlashishni niyat qilganmiz va buning uchun albatta studiyamizda ekspertimiz ishtirok etmoqdalar. Suhbatdoshim O'zbekiston Milliy arxivi direktori Dilbar Tahirovna Zohirova bizning bugun aziz mehmonimiz bo'lib turibdilar. Assalomu alaykum yana bir bora Dilbar opa. Xush kelibsiz studiyamizga. Sog'-salomat bo'ling. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham baxtiyormiz va o'ylaymanki, Dilbar opa, bugun tinglovchilarimizdan, muxlislarimizdan savollar ham ko'p bo'ladi. Chunki arxiv ishi, umuman bu yerda saqlanayotgan hujjatlar, mavzuga doir takliflar, savollar ularda bo'lishi tabiiy. Va o'z navbatida studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlarini yana bir bora yodingizga solmoqchiman, muhtaram muxlis. 71 kodi bilan 233-80-70 hamda 286-32-25 raqamlari sizning ixtiyoringizda. Dilbar opa, bevosita savollarga o'tamiz. Bilasizki, Milliy arxiv bu shonli tariximiz namunasi sanaladi. Tarix fanining rivojlanishi inson xotirasini saqlovchi dargohlar, ya'ni o'ziga xos vazifani bajaruvchi maxsus muassasalar, arxivlar, kutubxonalar va muzeylar faoliyati bilan bevosita bog'liq. Bugun arxiv ishini tashkillashtirish, arxiv xonalarini jihozlanishi, zamonaviy texnikalar bilan ta'minlashi, hujjatlarga zarar yetkazilishi mumkin bo'lgan xavflardan himoya yanisha yuzasidan qanday ishlar olib borilmoqda? Shu haqda gaplashsak, marhamat. Rahmat. Avvalo, arxivlar bu fuqarolar, jamiyat va davlat uchun ahamiyatli bo'lgan arxiv hujjatlarini jamlash, ularni hisobini yuritish, saqlovini ta'minlash va aynan shu arxiv hujjatlaridan foydalanishni amalga oshiruvchi muassasa hisoblanadi. O'zbekiston Milliy arxivi misolida aytadigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekiston Milliy arxivi bu nafaqat respublikamizdagi, balki butun Markaziy Osiyo bo'yicha eng yirik arxivlardan biri hisoblanadi. Hozirda O'zbekiston Milliy arxivi fondlarida 3 million saqlov birligidan ziyod arxiv hujjatlari saqlanib kelinmoqda. Ularni eng dastlabkilari, ya'ni shu tariximizning 9-asrga oid ma'lumotlarni, ya'ni samoniylar davri ma'lumotlarini o'zida aks ettirgan noyob hujjatlar hisoblanadi. Bugungi kunda arxivchilarimiz oldida turgan asosiy vazifamiz mana shu ajdodlarimizdan qolgan boy madaniy merosimizni bugungi va kelajak avlod uchun yaxshi tarzda, sifatli tarzda yetkazib berishdan iboratdir. Bugungi kunda O'zbekiston Milliy arxivi oldida turgan ustuvor vazifalardan bu biri bu sohaga axborot telekommunikatsion texnologiyalarini jalb etish, axborot kommunikatsion texnologiyalarini jalb etish, arxiv hujjatlarini raqamlashtirish, arxivga tashrif buyuradigan aholi uchun qulayliklar yaratish, arxiv hujjatlarini elektronlashtirish hamda mana shu borada yoshlarni malakasini oshirish ishlari alohida ahamiyat kasb etadi.
Juda ham yaxshi va bilamizki, davlat tashkilotlarida hujjatlarni arxivga onlayn jo'natish imkoniyati yaratildi. Idoraviy elektron arxiv onlayn axborot tizimi haqida ham shu o'rinda ma'lumot berib o'tsak yaxshi bo'lardi. U bugungi kunda butun respublika bo'yicha barcha korxonalarda to'liq ishga tushirilganmi yoki yo'q? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli qaroriga asosan tashkilotlarni elektron hujjatlarini saqlash uchun topshirishga mo'ljallangan elektron arxiv axborot tizimi ishlab chiqish va uni joriy etish belgilangan. Bu borada rivojlangan davlatlar tajribasini o'rgangan holda O'zarxiv agentligi axborot texnologiyalarini va axborot resurslarini rivojlantirish markazi yordamida idoraviy elektron arxiv axborot tizimi ishlab chiqildi va bugungi kunda bu tizim test jarayonida tegishli tashkilotlar tomonidan joriy etildi. Mazkur idoraviy elektron arxiv axborot tizimi tashkilotlarga elektron hujjatlarini saqlash, boshqarish va ulardan foydalanishni ta'minlashning samarali, barqaror va xavfsiz usulini taqdim etadi. Axborot tizimini joriy qilish orqali tashkilotlar nomenklaturalarni shakllantirish, o'rnatilgan tartibda ularni kelishish va tasdiqlash, nomenklatura asosida elektron hujjatlarni shakllantirish, elektron arxiv hujjatlarini davlat arxivlariga qabul qilish, hujjatlarni tezkor qidirib topish va ulardan unumli foydalanish imkoniyati yaratiladi. Bugungi kunda O'zbekiston Milliy arxivini jamlash manbalari tashkiloti bor. Ularni soni 200 dan ortib ketgan. Mana aynan shular borasida elektron idoraviy elektron arxiv tizimi joriy etish bo'yicha ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Tizimga 117 ta tashkilot uchun kirish imkoniyatlari yaratildi. 30 ta vazirlik va idoralarni arxiv xodimlariga bu bo'yicha o'quv seminarlar tashkil etildi. 15 ta tashkilot tomonidan bugungi kunda o'sha nomenklaturasi shakllantirib elektron tarzda arxivimiz mutaxassislariga kelishi uchun taqdim etildi. Yaxshi. Bugun ma'lumotlarni saqlash, qidirish va olishda arxiv xizmatlari ro'yxatini kengaytirish borasida nima ishlar qilinyapti va aholi uchun qanday masofaviy elektron xizmatlar yo'lga qo'yilgan, shu haqida ham ma'lumot berib o'tsak muxlislarimizga. Muhtaram muxlislar, faol bo'lishingizni juda ham istar edik. Yana bir bora eslatib o'tmoqchiman bugungi mehmonimizni. Demak, O'zbekiston Milliy arxivi direktori Dilbar Tahirovna Zokirova bizning ekspertimiz bo'lib turibdilar. O'ylaymanki, qo'ng'iroqlar ko'p bo'ladi, savollaringizga javob berishga tayyorlar albatta. Marhamat Dilbarga. Rahmat. O'zbekiston Milliy arxivida hozirda 9 turdagi davlat xizmatlarini avtomatlashtirilgan va murojaatlarga onlayn foydalanish imkoniyati yaratilgan bo'lib, bu borada ancha samarali ishlar tashkil etilgan. Arxiv xizmatlarini ko'rsatish hamda arxiv hujjatlarini saqlovini ta'minlash bilan bog'liq ravishda arxivlarda quyidagi axborot tizimlarini joriy etildi deyishimiz mumkin. Bu birinchisi arxiv hujjatlarini saqlov xavfsizligini boshqarish va nazorat qilish integratsiyalashgan axborot tizimi. Undan keyin arxiv hujjatlarini qidiruv tizimi faoliyat yuritmoqda. Arxiv ishi degan yagona axborot tizimi ishga tushirilgan. Shu bilan birgalikda butun respublika bo'yicha, butun respublikadagi davlat arxivlari bo'yicha davlat arxivlarida raqamlashtirilayotgan hujjatlarni yagona saqlovini ta'minlash hamda ulardan foydalanish axborot tizimi. Keyin mana yuqorida gapirib o'tdik, idoraviy elektron arxiv tizimlari ishga tushirilgan va keng joriy etilmoqda. Bu borada yana aytmoqchiman, asosan fuqarolarni qiziqtiradigan savollardan biri xizmatlarimizni ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlarni onlayn tarzda fuqarolarga taqdim etish yaxshi yo'lga qo'yilgan xabarimiz bor. Ilgarilari shu yurtimizdagi har bir fuqaro nafaqa yoshiga yetganda nafaqa uchun hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonida juda ham ko'p ovoragarchiliklar, sarsongarchiliklar bo'lar edi. Albatta. Mana bugungi kunda bu masalaga barham berildi, to'liq barham berildi. Hozirgi vaqtda har bir yurtimizning fuqarosi yurtimizni turli chekkalaridan poytaxtda bo'ladimi ular yoki viloyatlarda bo'ladimi xohlagan joydan o'tirgan joydan o'sha davlat xizmatlari markazlari orqali yoki yagona interaktiv xizmatlar portali orqali o'zlariga kerak bo'lgan ma'lumotlarni
tegishli qisqa muddatlarda olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ya'ni o'sha arxiv ishi yagona axborot tizimimizda ular so'rovlar berishadi va tez muddatlarda, qisqa muddatlarda tegishli ma'lumotlarni olishlari mumkin bo'ladi. Bu borada arxivimiz xodimlari o'sha pensiya jamg'armasi xodimlari bilan hamkorlikda ish olib borib, maqsad fuqarolarimizni ovora qilmaslik, ortiqcha byurokratiya ishlarini yig'ishtirish. Faqat ma'lumotlar onlayn tarzda taqdim etiladi va shu onlayn tarzda, ya'ni elektron ma'lumotlarni pensiya jamg'armasi vakillari hisobga oladilar. Oldinlari har bitta davlat arxivini oldida ko'plab odamlar navbat kutib turish holatlari kuzatilgan edi. Hozir bu holatlar yo'q. Xohlagan, masalan, Toshkentda yashab turib, qachonlardir Qashqadaryo viloyatida yoki Qoraqalpog'iston Respublikasida mehnat qilgan xodimlar ham shu o'zini uylarida yoki shu joylardan o'sha o'ziga tegishli pensiyaga, nafaqaga doir ma'lumotlarni olishlari mumkin bo'ladi. Chunki ma'lumotlar umumlashtirilgan, to'g'rimi? Yig'iladi. Pensiyaga doir ma'lumotlar, bundan tashqari o'qiganligini tasdiqlaydigan hujjatlar, taqdirlanganligini tasdig'ini topadigan hujjatlar, mavzuli so'rovlar, yerga, mulkka egalik huquqini beradigan hujjatlarni hammasini, barchasini bugungi kunda onlayn tarzda olish imkoniyatiga ega. Bu juda ham quvonarli hol. Tushunarli. O'z arxiv agentligi direktori bundan bir 4 yil avvallari barcha arxiv hujjatlarini mavjud resurslar bilan raqamlashtirish uchun 60 yil talab etiladi. Ayni paytda tasarrufdagi hujjatlarning faqat 2-3%igina raqamlashtirilgan degan edi. Bugun bu jarayonlar qay holatda? Arxiv hujjatlarini raqamli ko'rinishga o'girishdagi va saqlovdagi muammo va kamchiliklar haqida ham to'xtalib o'tsak yaxshi bo'lardi. Rahmat. Albatta, umuman olganda arxiv hujjatlarini raqamlashtirish bu butun respublikadagi davlat arxivlarining eng ustuvor vazifalariga aylangan. Arxiv hujjatlarini raqamlashtirish nihoyatda katta ahamiyatga ega. Chunki aynan mana shu jarayon orqali biz arxiv hujjatlarini asl nusxalarini umrini yanada uzaytiramiz. Hamda mana shu fuqarolarimizga oddiy xalqqa bo'lgan qulayliklar yaratiladi. Umuman olganda arxiv hujjatlarini to'liq qachon to'liq 100% raqamlashtiriladi degan savolga men shuni aytmoqchimanki, arxiv hujjatlari bu muntazam ravishda boyitilib, to'ldirilib boradigan jarayon. Ya'ni bir ma'lum muddatga kelib bu arxiv hujjatlari to'liq raqamlashtiriladi degan gapga javob berish sal mushkuroq, chunki bu jarayon davom etadi. Doimiy tarzda har bir davlat arxiv fondi hujjatlar bilan boyitiladi, to'ldiriladi. Umuman olganda arxiv hujjatlarini raqamlashtirishda O'zbekiston Milliy arxivi misolida oladigan bo'lsak, birinchi navbatda biz arxivimiz fondida saqlanib kelayotgan noyob tarixiy hujjatlarni raqamlashtirish ishlariga alohida e'tibor qaratmoqdamiz. Sabab aynan mana shu hujjatlarga bo'lgan qiziqish mahalliy tadqiqotchilar tomonidan ham, chet el tadqiqotchilar tomonidan ham yildan yilga ortib bormoqda. Shuning uchun raqamlashtirish jarayonlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bu borada arxiv rahbariyati tomonidan tegishli chora-tadbirlar rejasi, yo'l xaritalari ishlab chiqilgan. Bugungi kunda, masalan, mana shu tarixiy noyob hujjatlarni raqamlashtirish deyilganda, bizani fondimizda 323 fond bor. Vaqf hujjatlari kolleksiyasi fondi, bu juda ham noyob hujjatlar kolleksiyasi, ularni ko'rinishlari ham noan'anaviy, ular rulon shaklida bo'ladi, o'ramlar shaklida bo'ladi, ularni tashuvchilari ham masalan yoki ularni hajmi ham turli bo'ladi. Aynan mana shu hujjatlarni biz bugungi kunga kelib 100% to'liq raqamli shaklga o'tkazdik. Bu juda ham katta. Bu juda katta mehnat bo'lganligini ham e'tirof etish kerak. Albatta. Va shu ishga mas'ul bo'lgan insonlarga ham albatta minnatdorligimizni bildiramiz. Ko'p sonli tinglovchilarimiz, muxlislarimiz nomidan va Dilbar opa, keling shu o'rinda yana raqamlarimizni eslatib o'tsak, 71 kodi bilan muhtaram muxlislar 233870 hamda 286-32-25 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Bugungi muloqotimizda O'zbekiston Milliy arxivi direktori Dilbar Tahirovna Zokirova ishtirok etmoqdalar. O'ylayman
chunki aynan arxiv ishi bilan bog'liq bo'lgan sizda savollar bo'lishi tabiiy, chunki hayotimizda baribir duch kelamiz, to'g'rimi Dilbar opa? Mana shunday bir vaziyatlar bo'lib qoladi, baribir shu soha xodimlariga murojaat qilamiz, ma'lumotlarni olishni istaymiz. Noyob nashrlar haqida hozirgina to'xtaldingiz. Men noyob nashrlar qo'lyozmalardan kimlar foydalanishi mumkin va arxiv fondi hujjatlaridan foydalanish pullikmi? Mana shunday bir mazmunda savollar yo'llanyapti muxlislarimizdan. Noyob hujjatlarimizdan hamma bemalol foydalanishi mumkin. Biz ularni bekorga ham saqlamaymiz, bekorga ham bugungi kun avlodiga yetishtirish ishida mehnat qilib kelmoqda. Biz maqsad arxiv hujjatlarini saqlovini ta'minlash bilan birgalikda ulardan har taraflama foydalanishni ham tashkil etishimiz kerak. Qancha ko'p arxiv hujjatlari foydalanilsa, jamiyat rivoji uchun, yurtimiz rivoji uchun biz shuncha maqsadga erishgan deb hisoblaymiz. Arxiv hujjatlaridan foydalanish borasida bemalol mahalliy tadqiqotchilarimiz xohlagan yuridik va jismoniy shaxslarga arxiv bu borada xizmatlar ko'rsatadi. Albatta arxiv fondlarimizga kelib mana shu hujjatlar bilan yaqindan tanishish uchun ilgarilari qo'lda o'sha fuqarolar bo'ladimi, yuridik shaxslar bo'ladimi, jismoniy shaxslar bo'ladimi, arxiv fondlarimizda ishlash huquqini beradigan maxsus ruxsatnomaga ega bo'lish uchun bir muncha vaqt talab etilar edi. Bugungi kunda mana shu xizmat turimiz ham onlayn shaklga o'tkazildi, ya'ni davlat arxivlarining o'quv zallarida tadqiqot ishlarini olib borish uchun ruxsatnoma olish xizmatimiz faoliyat yuritmoqda. Bugungi kunda mana shu xizmat turimiz bir kun muddatda amalga oshiriladi. Ya'ni siz masalan bugun so'rovnoma bersangiz, masalan o'sha davlat xizmatlari markaziga borib yoki o'sha portal orqali murojaat qiladigan bo'lsangiz, u yerda qisqacha o'zingiz haqida ma'lumotlar berasiz. Ya'ni familiya, ismi, sharifingiz, yashash joyingiz va o'sha sizni qiziqtirgan mavzuni yozib berishingiz kerak bo'ladi. Mana aynan shu ma'lumotlar arxiv xizmatlari tomonidan amalga oshirib, arxiv rahbariyati tomonidan ko'rib chiqiladi va bir kun muddatda arxiv fondlarida ishlash uchun ruxsatnoma beriladi. Mazkur ruxsatnoma arxiv hujjatlaridan foydalanish bo'yicha, ya'ni 1 yil kalendar yiliga amal qiladi. Ya'ni masalan, bugun 2-oktyabr 24-yilda siz ruxsatnomaga ega bo'lsangiz, ya'ni keyingi yilgacha, ya'ni 2025-yil 2-oktyabr kuniga qadar mana shu ruxsatnomadan bemalol kelib, foydalanib o'zingizni qiziqtirgan mavzu bo'yicha ish olib borishingiz mumkin. Albatta, bu borada arxivimiz xodimlari tomonidan ham har bitta arxivga tashrif buyurgan tadqiqotchilar, tarixchilar bo'ladimi, yuridik jismoniy shaxslar, talabalar bo'ladimi, ularga albatta uslubiy amaliy yordam ko'rsatiladi. Va shu amaliy uslubiy yordam ko'rsatilish, konsultatsiyalar berish hammasi bepul amalga oshiriladi. Arxiv hujjatlaridan ko'chirmalar qilish bo'lsa, hammasi bepul amalga oshiriladi. Lekin aynan mana shu arxiv hujjatlaridan qanaqa turda olish bo'ladigan bo'lsa, bu albatta pulli ravishda amalga oshiriladi. Har bitta o'sha arxiv hujjatini elektron nusxasi uchun yoki qog'ozli nusxasi uchun ma'lum bir miqdorda to'lov qilinishi kerak bo'ladi. Aksariyat xodimlarimiz ham aynan shu borada juda ham ko'p izlanishlar olib borib, aynan shu tadqiqotchilar uchun arxiv o'quv zalida ishlash uchun qulayliklar yaratish yo'lida juda ham katta xizmat qilib kelmoqdalar. Mana o'tgan yili O'zbekiston Milliy universiteti bilan hamkorlikda arxiv fondlarda saqlanib kelinayotgan 1917-45 yillarga oid bo'lgan arxiv hujjatlari bo'yicha yo'l ko'rsatkich ishlab chiqildi. Bu yo'l ko'rsatkich 3 ta tilda nashr etildi. Bundan tashqari aynan shu yo'l ko'rsatkichini elektron shakli ham yaratilib, bugungi kunda arxivimizni o'quv zalida joriy etilmoqda. Juda ham yaxshi va bizda qo'ng'iroqlar bor ekan, Dilbar opa, ularni savollar tinglab ko'ramiz. Marhamat, assalomu alaykum, efirdasiz. Alo, assalomu alaykum, Umidaxon. Yaxshimisiz, sog'-salomatmisiz? Umidaxon, men Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidan Rahmonberdi og'aman, Umidaxon. Rahmonberdi aka, eshitamiz savolingizni. Marhamat. Men Umidaxon, birinchi guruh ko'zi ojiz nogironman. Men 2018 yilda nafaqaga chiqqanman.
nagrallık nafakaya çıkkanımda benim iş stajlarım, hamma dokumentlarımla bir kanday boladı, kayıdır alamız deyip turmuş ortağıma etken de turmuş ortağım beni yetekleyip vardık, şu hasarga söyenip şu arşivler nesige vardık, 50 kala tumanda şunda benim dokumentlarımla iş hakkılarımla hemmesi arşivdeyken 5 gün içinde benim dokumentlarımla taklap Ray Sevezliydi indi, hazır nümede beytel bilmeyim ben. Bana şu Ray Sevezge alt barı bergenden ki, 2 günden ki ben pensiyaya çıkarıyor gelirlerden, Bükek'ten. 8 gün içinde benim işlerimle bitkezip bergende arşivden tezlik birer. Şu dokumentten tayarlayıp Ray Sevezge bergen, Bükek'ten otur gelirler. Şu bilen ben Kara Tuman'da birinci grup közü azizine giranman sinim şu bilen napakaya çıkanman da şu Rahman Berdeke demek gaplaringizden tushunishim bo'yicha siz minnatdorlik bildirmoqsiz doğru mu şu soha vakillarga çünkü murojaatingizni mana shunday bir tezkorlik bilan ijobiy hal qilib berganliklari uchun sog' bo'ling munosabat bildirganingiz uchun o'zimizni tashakkurimizni izhor etamiz sizga va bizda yana bir qo'ng'iroq egasi borlar ular bilan muloqotga kirishamiz marhamat efirdasiz assalomu alaykum Mehmonga salom. Va alaykum assalom. Surxondaryodan Olim aka bo'laman. Olim aka eshitamiz sizni marhamat. Mana meni otam 1912-yil tug'ilgan. Men ham yoshim juda katta odamman, lekin mana otamning otalari, bobolarini bilmaymanda vaqtida ular hech qanday ma'lumot berishmagan. Endi otam o'tib ketgan, shularni qanday qilib bilsam bo'ladi masalan manzilingizni ayta olasizmi qayerda istiqomat qilasiz qaysi viloyatda yoki poytaxtda yashaysizmi Surxondaryo dedim-u Surxondaryo qaysi tumanda aniq bilishimiz kerak aniq bo'lsa Sho'rchidan Sho'rchi tumanida ism familiyangiz xo'p ism familiyangizni ham aytishingiz kerak Yo'ldashev Alimxon Astanakulovich mana ruschaga yozilib ketganda Dilbar opa bu tinglovchimizga qanday maslahat bera olasiz? Qayerga murojaat qilishlari kerak? Tushunishim bo'yicha bu tinglovchi ota-bobolari haqidagi ma'lumotga ega bo'lmoqchilar, ya'ni shajara ma'lumotlari bo'yicha menimcha savol yo'llagan bo'lsalar kerak. Umuman olganda so'nggi yillarda yurtimizdagi har bir fuqaro o'zini shu shajarasiga qiziqishlari ko'paymoqda. Bu borada aynan shu O'zbekiston Milliy arxiviga murojaat etuvchilarning soni ham aytib turibdi. Ota-bobolari haqidagi ma'lumotlarni xususan O'zbekiston Milliy arxivi fondlarini ham qaraydigan bo'lsak, bizda shu arxiv hujjatlarimizni 9-asrdan boshlab to shu bugungi kungacha bo'lgan davrdagi hujjatlar hisoblanadi. Aynan bizani fondlarimizda aynan shu metrik hujjatlar deyiladi, shajara ishlarini, ya'ni o'sha Chor Rossiyasi davrida, o'sha Chor Rossiyasini o'sha cherkovlar huzurida metrik hujjatlar shakllangan. Ya'ni fuqaro tug'ilgan kuni, yili, uni ota-onasi haqidagi ma'lumotlari bo'ladi. Mana shu hujjatlar asosida ham arxivimiz xodimlari shu kelgan tadqiqotchilarga ota-buvalari to'g'risidagi ma'lumotlar berishda yaqindan ko'mak berishadi. Umuman olganda bu borada arxivlarga murojaat etishlari kerak bo'ladi va o'zlarida bor ma'lumotlarni berishlari kerak. Yozma ravishda berishlari kerak va qancha ko'p o'zlariga ma'lum bo'lgan ma'lumotlarni bersalar, o'shancha ishi shu aynan shu ma'lumotlarni qidirish osonlashadi. Agarda vaqtlari bo'lsa, haqiqatga chiqqan bo'lsalar, hattoki o'zlari ham arxivlarga murojaat etib, aynan shu arxivlarni Surxondaryoda bo'ladimi, arxiv yoki O'zbekiston Milliy arxivida bo'ladimi, o'zlari bevosita arxivga borib o'zlari aynan arxiv hujjatlari bilan bevosita tanishsalar maqsad muvofiq bo'lar edi. Chunki bizani umuman arxiv davlat arxivlarida saqlanayotgan hujjatlar bu ochilmagan qo'riq desak ham bo'laveradi. Ularni qancha izlansa, qancha ko'proq foydalanilsa, o'shancha yengilliklar chiqib kelaveradi. O'zbekiston Milliy arxiv fondlari shunaqangi boy tarixiy ma'lumotlarga egaki, bugungi kunda hali shu haqqoniy tariximiz bo'yicha ochilmagan haqiqatlarimiz ko'p. Shu borada aynan mana shu
har bir fuqaroning ota-onasiga tegishli ma'lumotlar ham bo'lishi mumkin, shajaraga oid ma'lumotlar bo'ladimi? Albatta, bu borada fuqaroning o'zi kelib ham ishlasa bo'ladi. Bu borada arxivchilarimiz ham ish olib boradi. Ma'lum bir ba'zi ham bu butun tadqiqot ishi desak ham bo'ladi. Ma'lum bir mana shu Surxondaryolik Amin aka dedilar. Ular Amin otamizni olim aka degan bo'lsalar, ularning ota-onasi haqidagi ma'lumotlarni qidirish ham oson bo'lmaydi. Baribir ham har bir qora bilasizlar, juda ham vaqt kerak bo'ladi. Vaqt kerak bo'ladi va aynan o'sha o'zlari taqdim etgan ma'lumotlarni naqadar to'liqligiga bog'liq bo'ladi. Bu borada ham ishlar amalga oshirilmoqda. Yaxshi. Va arxivga tashrif buyuruvchilarning axborot olish madaniyati haqida ham gaplashsak bugun Dilbar opa. Ularga qo'yilayotgan bir talablar ham bor, to'g'rimi? Albatta. Arxivga tashrif buyuruvchilar axborot madaniyati haqida gapiradigan bo'lsak, xususan o'sha O'zbekiston Milliy arxiviga har yili minglab tadqiqotchilar murojaat etishadi. O'quv zalimizga tarixchi olimlar, talabalar, fuqarolar tashrif buyuradilar. Har bir tashrif buyurgan tadqiqotchiga birinchi navbatda arxiv o'quv zalidan foydalanish bo'yicha qo'llanma tanishtiriladi. Bu borada tegishli ko'rsatmalar beriladi. Arxivdagi mutaxassislar nazorati ostida o'sha amaliy uslubiy yordamlar beriladi. Endi bu ularni madaniyatiga keladigan bo'lsak, xabarimiz bor, umuman olganda yurtimizda o'sha axborot kommunikatsion texnologiyalarni keng joriy etish kenglik bilan, jadallik bilan olib borilayotgan vaqtda arxivga baribir o'sha madaniyatga ega bo'lgan olimlar, rejissyorlar, tarixchilar tashrif buyurishadi va albatta ular shu madaniyatga amal qilgan holda o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishadi. Yomon deb ayta olmayman. Yaxshi holatda hozir arxivga tashrif buyurgan barcha tadqiqotchilarni axborot olish madaniyati yaxshi. Yaxshi. Arxivga kelib tushayotgan murojaatlarning aksariyati qanday mazmunda va ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar ijrosini ta'minlash borasida nima ishlar qilinyapti bugungi kunda? Arxivga tashrif beradigan murojaatlarning aksariyati mana shu siz aytgandek ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar, shu bilan birgalikda bizani mutaxassislar tilida aytganda mavzuli so'rovlar, ya'ni bu yerga, mulkka egalik huquqini tasdiqlaydigan hujjatlar. Bundan tashqari arxivimizga o'zini o'qiganligi to'g'risida tasdiqlaydigan, taqdirlanganligini tasdiqlaydigan hujjatlar so'rovi bo'ladi. Bu borada ham arxivimiz xodimlari tezkor ishda har bitta murojaat ustida ishlab, o'z vaqtida, o'z muddatlarida tegishli javoblarni olishadi. Masalan, o'sha ijtimoiy huquqiy so'rovlar deganda ish haqqini tasdiqlash, ish stajini tasdiqlash kabi murojaatlar, bu o'z muddatlari haqida gapiradigan bo'lsak, masalan, ish stajini tasdiqlaydigan hujjatlarni biz 5 ish kunida taqdim etamiz va ish staji, oylik maosh haqidagi ma'lumotnomalarni biz 10 ish kunida haqqoniy qilib taqdim etishga harakat qilamiz. Bu borada ishlar juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu borada hozir arizalar, shikoyatlar hozircha yo'q. Bu juda ham quvonarli hol. Eng birinchi navbatda O'zbekiston Milliy arxivida aynan shu har bir jamoamiz vakiliga o'rnatilgan, o'sha o'rgatilgan shiorimiz bor. Aynan shu kelgan odamlarga yaxshi xizmat ko'rsatish, ularni noroziligiga olib keladigan salbiy holatlarga chek qo'yish ustida ish olib borilmoqda. Va tashrif buyuruvchilar orasida sayyohlar ham bo'lishi mumkin, xorijlik mehmonlar ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Ma'lum vaqt, misol uchun O'zbekistonda yashab, keyinchalik xorijiy davlatlarga ketgan yurtdoshlarimiz ham bo'lishi mumkin. Shu haqda ham gaplashsak. Albatta, yuqorida aytganimdek, arxivga murojaat qiluvchilarni soni ham, auditoriyasi ham nihoyatda keng. Siz aytgandek, o'sha tarixchilar, sayyohlar, talabalar bo'ladi, yoshlar, oddiy fuqarolar bo'lishi mumkin. Ularni auditoriyasi nihoyatda keng va ularga shu xizmatlar ko'rsatishda albatta shu axborot kommunikatsion texnologiyalarni qo'llagan holda, shu joriy etilgan yangi axborot tizimlarini qo'llagan holda xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Xorijiy
tadqiqotchilar masalasiga kelganda, albatta, umuman O'zbekistondagi davlat arxivlarida mahalliy tadqiqotchilar deymiz, endi biz o'zimizning tilimizda tadqiqotchi deganda hamma kirib ketaveradi. Masalan, o'sha siz aytgan sayyohlar ham kiradi, rejissyorlar, tarixchilar, talabalar, oddiy xalq ham mana shu anaqaga kiradi, toifaga kiradi. Masalan, ularga arxiv fondidagi hujjatlardan bemalol ochiq foydalanishlari mumkin. Ularga bu borada amaliy uslubiy yordam beriladi. Lekin chet ellik tadqiqotchilar uchun alohida tartibimiz belgilangan. Chunki xususan O'zbekiston Milliy arxivida birgina yilni o'zida 60 nafardan ziyod chet ellik tadqiqotchilar murojaat etgan. Bu masalan Amerika Qo'shma Shtatlaridan, Angliyadan, Belgiyadan, mana hozir Chexiyadan o'tirishibdi. Mana ham do'stlik mamlakatlari yaqin shu Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, xususan Rossiyadan ham juda ham ko'plab tadqiqotchilarimiz bor. Ularga alohida tartibimiz belgilangan, ya'ni bu Vazirlar Mahkamasining maxsus tegishli qaroriga binoan chet ellik tadqiqotchilar arxivlarimiz fondida ishlash uchun Tashqi ishlar vazirligining rozilik xati asosida ular ish olib boriladi. Tushunarli. Bugun O'zbekiston Milliy arxiv fondida minglab qo'lyozma asarlar saqlanayotgani haqida aytib o'tdingiz. Ularning qancha qismi UNESCO'ning madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan? Mana shu savolning javobi qiziq biz uchun. Rahmat. Minglab emas, millionlab bo'ladi. Ha, nihoyatda hajmi katta. Aynan shu O'zbekiston arxivi fondlarida saqlanayotgan hujjatlarni ularni soni, tarkibi, tarixiyligi, asilligi jihatdan millionlab hujjatlarimiz bugungi kunda shu arxivimiz fondlarida ko'z qorachig'idek saqlanib kelinmoqda. Xususan arxiv hujjatlari haqida gapirganda, aynan mana shu tarixiy fondimiz hujjatlari bu 9-asrdan 1917 yilgacha bo'lgan davrga oid hujjatlarimiz, bu tarixiy davr hujjatlari deymiz. Mana bularni saqlash jarayonida alohida tartibimiz bor, alohida e'tiborimiz kuchaytirilgan. Juda ham quvonarli holat haqida men sizga aytmoqchiman. Shu fondlarimizda saqlanib kelinayotgan o'sha Xiva xonligi kanselyariyasining asl nusxa hujjatlari 2017 yilda va mana yaqinda o'tgan yili 2023 yilda Buxoro amirligi Qushbegi arxiv hujjatlarining asl nusxalari UNESCO tashkilotini 6 meros madaniy meros xalqaro ro'yxatiga kiritilgan. Bu juda ham katta e'tirof hisoblanadi. Bu degani shu arxivimizdagi hujjatlarning asilligi, tarixiyligi, qimmatliligini nafaqat yurtimiz, balki butun jahon tan olgan. Bunaqangi hujjatlar juda ham kam. Umuman olganda xorij tajribalarini o'rgangan holda ham gapirishimiz mumkin. Bunaqangi e'tirofga sazovor bo'lish juda ham qiyin. Aynan O'zbekiston Milliy arxiv fondidagi shunaqa ikkita katta fond, ya'ni biz fond deymiz, arxiv hujjatlarining fondi bo'ladi, arxiv hujjatlarining yig'ma jildlari bo'ladi, yig'ma jildda ichida arxiv hujjatlari bo'ladi. Fond degani nihoyatda katta fond hisoblanadi. Masalan, birgina bo'limlarga ham bo'linib ketar ekan. Birgina o'sha Buxoro amirligi Qushbegi fondida bizda hozir 9000 saqlov birligidan ziyod yig'ma jildlar, delalar saqlanadi. Ana shu delalarning ichida taxminan har bittasida o'rtacha hisobda 200 ta arxiv hujjati mavjud. Bu juda ham katta obyom hisoblanadi. Juda katta hajmdagi hujjatlarni saqlanib kelmoqda. Aynan UNESCO tashkilotini e'tiboriga sazovor bo'lish bu juda ham katta yutug'imiz deb hisoblayman. Va shu o'rinda Dilbar opa SMS savol bizga yo'llandi. Yig'ma jildlarning saqlanish muddati qancha deb qiziqishyapti. Yig'ma jildlarni saqlanish muddatiga keladigan bo'lsak, umuman olganda O'zbekiston Milliy arxivi fondlarida saqlanayotgan davlat hisobiga olingan hujjatlarning barchasi doimiy tarzda, ya'ni abadiy desak ham bo'ladi, saqlanadi. Bundan tashqari shaxsiy tarkib hujjatlarimiz bor. Ya'ni har bir shaxsni o'zining shaxsiga doir hujjatlarimiz bor. Mana shunday hujjatlar 75 yil davomida saqlanadi. O'zbekiston Milliy arxivini jamlash manbalari, masalan, biz respublika miqyosidagi tashkilot hisoblanamiz. O'sha davlat, jamiyatga oid o'sha boshqaruv tizimiga oid hujjatlarimiz 15 yil
o'zini idoraviy arxiv saqlovida saqlangandan keyin o'rnatilgan tartibda davlat saqloviga qabul qilinadi. Davlat saqloviga qabul qilindimi, har bitta yig'ma jild hisobga olinadi. Reyestri tuziladi. Mana har bitta hisobga olingan hujjat uchun biz arxivchilar kallamiz bilan javob berishimiz kerak. Juda katta mas'uliyat bu. Uchot deyiladi. Hisobga olingandan keyin ular doimiy saqlanadigan hujjatlar bizning fondlarimizda bor. Tushunarli. O'tgan yili arxivdagi 1917-yilgacha bo'lgan hujjatlardan 56 ta yig'ma jild maxfiylikdan chiqarildi. Bugun foydalanuvchilar ushbu hujjatlardan hech qanday bir qilarsiz foydalanishlari mumkin. Ana shunday bir qiziq loyihalar bu yil ham davom ettiriladimi? Albatta, hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish ishlari shu 2019-yilda boshlangan. Bugungi kunda arxivimizning ustuvor vazifalaridan biri aynan shu tarixiy hujjatlarni o'rnatilgan tartibda maxfiylikdan chiqarish ishlari olib borilmoqda. Bu borada prezidentimizning tegishli qarori ham chiqqan. Bu ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda kelib yuzlab, minglab o'sha tarixiy davr hujjatlari maxfiylikdan chiqarish ishlari amalga oshirildi. Bunda biz birinchi galda shu arxivga tashrif buyurib tadqiqotchilar tomonidan ko'proq qiziqish uyg'otadigan maxfiy hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish ishlariga alohida e'tibor qaratdik. Mana bu borada ham maxsus ishchi guruhi tashkil etilgan. Mana shu ishchi guruh a'zolari tomonidan arxivimizda saqlovdagi tarixiy hujjatlarimiz, o'sha maxfiy grifi ostida saqlangan hujjatlarimiz bugungi kunga qadar shu o'rnatilgan tartibda maxfiylikdan chiqarish ishlari olib borilmoqda va bu ishlar yana davom etadi. Chunki yuqorida qayd etganimdek, arxivimiz fondlaridagi hujjatlar soni nihoyatda katta. Albatta, bu borada ishlar amalga oshirilyapti va minglab arxiv hujjatlari maxfiylikdan chiqarib, ilmiy muomalaga kiritildi. Va ular bemalol bugungi kunda ana shu hujjatlardan kelib qiziqqan odamlar bemalol ochiq fondlar bilan birgalikda foydalanish imkoniyati bor. Har qanday reklama yoki e'lon inson diqqat e'tiborini albatta o'ziga tortadi, jalb etadi. Shu ma'noda Milliy arxiv fondi va faoliyatini aks ettiruvchi bevosita biz yoshlarga qiziq bo'lgan kontentda veb-saytlar, reklama va targ'ibot tashviqot ishlari umuman yetarlicha yo'lga qo'yilgan deb aytasizmi Dilbar aka? Ha, albatta. Bu borada juda ham ishlarimiz qizg'in davom etmoqda. Bugungi kunda UzArxiv agentligi tomonidan bu borada alohida e'tibor qaratilib, aynan shu ijtimoiy tarmoqlarda Telegram, Instagram, Facebook tarmoqlarida UzArxiv agentligini, O'zbekiston Milliy arxivini maxsus veb-saytlari bor. Mana shu veb-sayt orqali umuman yurtimizda arxiv sohasida amalga oshirilayotgan yangiliklar, qabul qilinayotgan yangi normativ huquqiy hujjatlar, me'yoriy hujjatlar, umuman har bir butun respublika bo'yicha shu arxivda olib borilayotgan yangiliklar bemalol tanish imkoniyatiga ega. Muntazam ravishda kuniga 24 soat davomida ham bu tarmoqlarimiz muntazam ravishda yangiliklar bilan to'ldirilib boriladi. Axborot xizmati yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu borada bizda UzArxiv agentligi axborot xizmati Anvarjon Ali juda ham qizg'in ish olib boradilar. Va umuman olganda uydan o'tirib bemalol shu har bitta sohada bo'layotgan yangiliklardan xodimlar yurtimiz ahlini, xususan yoshlarni tanishtirish imkoniyatiga ega biz. Bu veb-saytda yoritilayotgan ma'lumotlarimiz hammasi haqqoniy, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi yo'lga qo'yilgan. Tanish bu borada yana biz aytamiz, hujjatlardan foydalanish deganda arxiv hujjatlarini biz bekorga saqlamaymiz. Ularni har taraflama oqilona foydalanib, ularni shu xalq orasida, yoshlar orasida targ'ib etishimiz kerak. Bu borada mana hamkorlikda teleko'rsatuvlar tayyorlash, radio eshittirishlar tayyorlash, maqolalar yozish, arxiv hujjatlarini nashrlarini tayyorlash, arxiv hujjatlari asosida mavzuli ko'rgazmalar tashkil etish bu juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Mana shu ko'rgazmalarni ko'radigan bo'lsak, har yili kamida o'nlab ko'rgazmalarni aynan shu milliy arxivlar misolida oladigan bo'lsak, shunaqangi ko'rga qiziqarli arxiv hujjatlari asosida haqqoniy tayyorlangan
ko'rgazmalarni tashkil etamiz. Mana shu ko'rgazmalar, undan tashqari O'zbekiston Milliy arxivida maxsus ko'rgazmalar zali tashkil etilgan. Muzeyimiz bor. Mana shu ko'rgazmalar zaliga, muzeyga kirish mutlaqo bepul tarzda. Tashrif buyurishimiz kerak ekan. Tashrif buyurish kerak. Asosan yoshlarimiz juda ham ko'p kelishadi. Umuman quvonarli hol, shu arxiv sohasida so'nggi yillarda yosh kadrlarni qiziqishi ortmoqda. Xususan O'zbekiston Milliy arxivida ham yoshlar juda ham ko'payibormoqda. Yildan yilga ko'payibormoqda va ular shunaqangi qiziqish bilan yonib, shunaqangi yaxshi ishlar olib borishadiki, hali yangi havo olib kirishadi-da. Mana shu o'zlarining tashabbuslari bilan, masalan, o'sha ko'rgazmalar yoki tarix bo'yicha ochiq darslar qilishimiz mumkin bo'ladi. Oliy o'quv yurtlari bilan bevosita ishlaymiz. Shu bilan birgalikda maktab o'quvchilari uchun ham mana shunaqangi arxiv bo'ylab qiziqarli ekskursiyalar tashkil etamiz. Ochiq eshiklar kuni, har oyda ochiq eshiklar kuni bo'ladi. Bular hammasi bepul tarzda. Maqsad mana shu arxiv hujjatlarini keng targ'ib etish, ularni omma orasida tarqatish, sohaga ularni qiziqishlarini oshirish. Yoshlarda aynan shu mana yoshlarimiz ko'pincha shu internetdan juda ham ko'p ma'lumotlar oladilar, lekin arxiv hujjatlari bilan bevosita kelib, o'zlari tashrif buyurib, o'zlari ko'zlari bilan ko'rib, o'rganganlari bu mutlaqo boshqa masala. Bugungi suhbatdan shunday bir tasavvur hosil bo'ldi menda. Arxiv deganimizda bir ummon deb oladigan bo'lsak, u yerda saqlanayotgan hujjatlar duru javohirlarga teng, to'g'rimi? Va ularni hammasini o'rganish yosh avlodlar zimmasidagi eng mas'uliyatli vazifa. O'ylaymanki, bugungi suhbatimizdan keyin arxivshunoslar ko'payadi, to'g'rimi? Shu sohaga qiziquvchi bo'lgan yoshlar ko'payadi. Sizga tashrif uchun o'zimizning tashakkurimizni izhor etamiz, Dilbar opa, va o'tgan bir ajoyib bayram ustoz va murabbiylar kuni bilan ham chin qalbimdan tabriklamoqchiman Yoshlar radiosi ijodiy jamoasi nomidan, chunki ustozsiz yuzlab minglab shogirdlar yetishtirgansiz va bugungi kunda arxivda faoliyat olib borayotgan yoshlarga ustozlik qilib kelmoqdasiz. Ehtirom va samimiyatingizga boshlovchi Umid Hasanova va dastur muallifi Mohigul Azimovaga alohida tashakkur deymiz. Sog' bo'ling.